O'zbekiston gazgina qaytadigan bo'lsak, mana SWOT analizi degan narsa bor ingliz tilida, kuchli tomonimiz, ya'ni zaif tomonlarimiz, opportunities, ya'ni tashqi imkoniyatlar va ugrozalar degan. O'zbekiston rakursidan iqtisodchi sifatida siz bizani kuchli joylar qatta, zaif nuqtalarimiz qatta nimaga urg'u bersak, ana 50 yilda erishadigan narsani balkim 10 yilda erishimiz mumkin deydigan bir o'zingiz fikrlaringiz, nimalaringiz bormi? Kuzatuvlar. Albatta bor. Endi shu nuqtadan nazardan maqolalar ham yozaman. Va aytib o'tish kerak, men ilm bilan shug'ullanishim sababidan ko'p narsalarni oddiy, qisqa va masalan, dilettant usulida aytishim qiyin bo'ladi. Ya'ni albatta masalan, kuchli tomonlarimizdan bilamiz. Bu birinchidan nisbatan arzon ish kuchi. Bu nisbatan ancha bir-biriga ishonchi yuqori bo'lgan mamlakat. Ya'ni bilsangiz, masalan, O'zbekistonda bir taomxonada ovqatlansangiz, chekni olib kelib beradi, borib, yoqda borib kassadan qilib to'lab kelishingiz kerak. Plastik biro to'rtta bir deb qo'yasiz, to'g'rimi? Masalan, bu narsa degani jamiyatda insonlarning bir-biriga ishonchi nisbatan yuqori degani. Boshqa joyda bunaqa emas. Boshqa joyda bunaqa emas. Faqat rivojlangan mamlakatlarda bunaqa. Bizda masalan, bu yaxshi narsa, yoki masalan, yaxshi omil. Nima uchun? Yana bir ikkita masalan deylik, masalan, vodiydan Toshkentga pulni taksis orqali jo'natib, 80 ming so'm pul berib qo'yasiz, 20 million so'm yoki 100 million so'mni olib kelib berish uchun pochta deyiladi masalan. Inson insonga ishonadi, ya'ni hech qanaqa u taksi ketib qolsa, masalan, o'sha haydovchi ketib qolsa, qayerga borardik deb bir hech kim o'ylamaydi yoki bozorda mashinani ana kuni qo'yayotganimda parkovkachi kelib, kaltingizni bering dedi. Nimaga kaltim berishim kerak desa, men mashinani qo'yaman, mana qizi chiqib qo'yaman dedi. Keyin aytdiki, qarang tag'im, qimmatli narsalaringizni oling, keyin menga to'nkayib yurmang dedi. Bu nima degani? Bu degani jamiyatda insonlar bir-biriga nisbatan juda ham ishonishadi. Jamiyatda ishonch iqtisod nuqtai nazaridan tranzaksion xarajatlar deyiladi-da, ya'ni tranzaksion xarajatlar nisbatan pastligi haqida. Masalan, deylik, men bu Rossiyada kinolar ko'rsa, 90-yillarda bir ikkita mafiozi bir ish qilsa, bu uni o'g'lini olib qo'yadi, bu uni o'g'lini olib qo'yadi, bir narsa yomon bo'lsa, zalojniklik qilib, kontraktlik qilib, pul berish, tovar olishda miltiqlar bilan kelib, ana qilib qilsadi. Ya'ni shunaqa mamlakatlarda biznes qilish, ya'ni tadbirkorlik qilish yoki insonlar bir-biri bilan bir narsa qurishdi, bir narsa sotib olishdi, sotishdi. Bahosi qimmatda. A bizda masalan, hozir tovar tashlab ketadi, u bir oydan keyin pulini berib yuborsangiz ham rozi masalan. Yoki na bir masalan, pulni sanamasdan olamiz ko'pincha. Masalan, 10 million so'm bersa ham, to'g'rimi deysiz? Ich to'g'rimi desiz demasiz, u to'g'ri ham deydi masalan, noto'g'ri ham bo'lishi mumkin. Endi shu nuqtadan nazarda bu juda ham katta anaqa bizga. Bu nima beradi mana shu? Bu tranzaksion xarajatlar kamligi, agar ertaga rivojlanish bo'lsa, ko'p qilish kerak bo'lgan mamlakatga har xil aytayotganimdagi noto'g'ri narsalar, zalojnik olish va hokazo, shunaqa narsalarni qilish ehtiyojini olib tashlaydi-da. Ya'ni biz bir-birimizdan osonlikcha rivojlanish osonroq bo'ladi. Rivojlanish osonroq bo'ladi nisbatan. Endi zaif tomonlarimizki, bu raqobat pastligi, ya'ni bu narsalar juda ham muhim narsalar. Men iqtisod sifatida shaxsiy fikrim qanaqaki, O'zbekistonda eng muhim iqtisodiy islohot bu sud tizimi, ya'ni mahkama tizimini islohot qilishdan iborat. Sud tizimini islohot qilish juda ham qiyin narsa. U masalan, nima desam ekan, bir kunlik narsa emas, lekin qilmasak rivojlanish bo'lmasligi muqarrar. Eng muhim omillardan biri sud tizimi rivojlangan bo'ladi.